Buyuk mutafakkir Alloma Alisher Navoiyning Layli va Majnun she'riy dostoni bir necha yuz yilliklardan beri qalblarni hayratlantirib keladi. Musiqiy navolarda kuylangan bu sevgi dostoni dillarni hayajonga soladi. Tabiiyki, har bir aktyorning orzusidagi roli bo'ladi. Rano Hidoyatova uchun Layli partiyasi ana shunday orziqib kutilgan rol bo'lgan. O'shanda yosh xonanda mazkur partiyani birinchi bor ijro etgandi. Lekin spektaklda emas. Chunki avval ko'rik bo'lib o'tgan. Unda eng qattiq qo'l hakamlar xonandaning ustozlari, ya'ni o'zbek opera san'ati asoschilari ishtirok etishgan. Samarqand xalq musiqa ansamblida o'zbek milliy operasining ilk ijrochilari dastlabki ijodlarini boshlashgan. Muhiddin Qori Yoqubov, Reynold Glier, Tolibjon Sodiqov, Halima Nosirova ana shunday simolardan edilar. 1929-yilda Samarqand davlat musiqali teatri ochilib, u yerda musiqali dramalar va balet spektakllari qo'yila boshlangan. Oradan yillar o'tib, teatrga opera teatri maqomi berildi. Teatr jamoasi o'zbek milliy opera san'atiga oid repertuarni yaratish yo'lida jiddiy mehnat qilishdi. Bunga opera san'atining ustoz murabbiylari rahnamolik qildilar. O'tgan bu yillar mobaynida teatrga ko'plab yosh musiqachilar keldi. Lekin ularning hammasi ham 1939-yildagi Muxtor Ashrafiy va Nikolay Vasilenkoning Boron operasi premyerasini eslay olishmaydi. Aynan o'sha kundan yetuk kompozitor, dirijor Muxtor Ashrafiy o'zining butun hayoti va ijodini teatrga bag'ishladi. Komil Yashin opera uchun bir qator pyesa va librettalar yozgan. Ammo ular orasida birinchi operasi ayniqsa qadrli. Mazkur opera ilk o'zbek rejissyorlaridan biri bo'lgan Muzaffar Ota Muhammedov uchun ham alohida ahamiyatga ega edi. Shuningdek, bu opera rassom Meli Musayev hamda bosh rol ijrochisi Karim Zokirovlar uchun ham juda qadrli. Teatr xalq ichidan chiqqan ijodkorlardan tashkil topgandi. Shuning uchun ham uning spektakllarini ko'proq Toshkent ishchilari, Surxondaryo dehqonlari, Katta Farg'ona kanali ishchilari tomosha qilishardi. O'zbek tomoshabinlari sevimli san'atkorlarini zavq bilan kutib olishardi. Mukarrama Turg'unboyeva, Halima Nosirova, Tamara xonim, ana shunday beqiyos iste'dod sohibalari edilar. Xalq olqishiga sazovor bo'lgan yosh teatr jamoasining mehnati yuqori qadrlanib, munosib taqdirlangandi. Teatr Alisher Navoiy nomidagi opera va balet katta teatri
Respublikamizning eng zo'r ijodiy jamoalardan biri sifatida yirik shaharlardagi katta sahnalarga taklif etilgan. Ana shunday dekadalar doirasida spektakllar, konsertlar namoyish etilgan. Tomoshabinlar bilan uchrashuvlar tashkil qilingan. Bu qo'shiqni o'shanda opera xonandasi G'ulom Abdurahmonov ijro etgan. Moskvadagi dekada jarayonida katta teatr sahnasida Dilorom operasi muvaffaqiyat bilan namoyish etilgan. O'zbek baleti alohida e'tirof etilgan. Yosh raqqosa Klara Yusupova ijro etgan partiya ham tomoshabinlar olqishiga sazovor bo'lgan. Va albatta, Saodat Qobulova ijro etgan Dilorom partiyasi yuksak darajadagi ijro sifatida e'tirof etilgan. Azim Toshkentdagi markaziy ko'chalardan birida Alisher Navoiy nomidagi opera va balet katta teatrining muhtasham binosi joylashgan. Yurtimizning eng zo'r iste'dodli rassomlari teatrni bezatish ustida ishlashgan. Teatr zallari bilan kirish qismini diyorimizning barcha viloyatlaridan kelgan mahoratli usta va ustazodalar sharqona ruhda bezatishgan. Spektakl bu katta jamoaning mashaqqatli mehnati mahsulidir. Bahrom Inoyatov, Fazliddin Shamsiddinov, Naum Goldman singari mahoratli dirijorlar o'zbek opera va balet teatri rivojiga munosib hissa qo'shishgan. Lekin har bir yangi spektakl yangi imtihon demakdir. O'zbekiston Davlat konservatoriyasida tahsil olgan bu dirijorlar spektakllarga alohida mas'uliyat bilan yondoshganlar. Alisher Navoiy nomidagi opera va balet katta teatri jamoasi o'zbek operalari bilan bir qatorda jahon opera va balet asarlarini ham sahnalashtirishgan. Giuseppe Verdi'ning Aida operasi ana shunday asarlardan biri.
Süleyman Yudakov'nin Maysara'nın İşi nomli komik operası ise teatr repertuarıdaki en sevimli spektakillerden biri bo'lib qoldi. Can kelin, ne hizmet? Hazdan keltirdin ha, kelsin dedin. Vaktim yo ertaga boray. Maysara'nın İşi operasida boş rollarni premyera kuni singari mazkur spektaklda ham O'zbekiston xalq artisti Karim Zokirov va O'zbekiston xalq artisti Halima Nosirovalar ijro etishgan. Teatr jamoasining xorijiy davlatlarga uyushtirgan gastrollari unga katta shon-shuhrat keltirgan. Mamlakat matbuot sahifalarida o'zbek balet san'ati hamda yosh iqtidorli balet raqqosasi Bernora Qoriyeva haqida ko'plab maqolalar chop etilgan. Balet spektaklini tomosha qilayotganimizda raqqos va raqqosalar harakatlaridagi bu nafislik, go'zallik va joziba qay darajadagi mashaqqatli mehnat samarasi ekanligini tasavvur ham qila olmaymiz. Betakror raqs har kungi zahmat, tinimsiz mehnat hosili. Balet raqqosa uchun hayot demak. Betakror balerina Galiya Izmailova hayotining mazmuni ham aynan baletdan iborat edi. Немножко мягче, не рубя эти 16-е, пожалуйста. И пошли, пожалуйста, я вас очень прошу здесь, дайте мне постоять. Ой, попробуйте, да? Потом желательно не останавливаться, чтобы я могла пройти в ряды хорошо. Пожалуйста. Thank you.
Toshkent xoreografiya bilim yurti. Hozirgi Davlat xoreografiya akademiyasi tarbiyalanuvchilari. Shogirdlar ustozlar bilan uchrashganlarida go'yo kelajak yaqinlashgandek bo'ladi. Dadilroq Farida. Hali butun hayoting oldinda. Bir kuni opera va balet katta teatri sahnasida premyerang bo'lib o'tishiga oz qoldi. Bu sening teatring. U seni kutadi.